o'tiringlar. Bizga ma'lumki, fizika fani bu eksperimental fan hisoblanadi. Nima degan eksperimental? Chunki bo'layotgan jarayonlarni biz e'tibor qaratadigan bo'lsak, tabiatdagi bo'layotgan jarayonlar juda xilma-xilligi bilan, jozibadorligi bilan alohida ajralib turadi. Nega shunaqa degan savolam paydo bo'ladi. Biz hayotga kelib, bizga quyoshni ko'ramiz-da. To'g'rimi? Quyoshni ko'ramiz. Va tabiatga chiqqanimizda ko'p yana mo'jizalarni ham ko'ra boshlaymiz. Fontanlarning oldiga o'tiramiz-da, bunda qarab tursak, bir har qanday ranglarni ko'rib qolamiz, ko'p ichida kamalakda deymiz. Lekin uni sababini tasavvur qila olmaymiz-da. Nima uchun shunaqa bo'ldi? Nima uchun bu ranglar paydo bo'ldi ekan? Degan savollar paydo bo'ladi. Ana endi agar biz fizikaga sekin-asta ana shu qonuniyatlarni agar o'rgana boshlasak, fanda, texnikada katta yutuqlarga erisha boshlandi. Ana shu quyosh energiyasini, masalan, quyoshni biz ko'rib tasavvur qilganimizdek, olimlarning xayolida, fikrida ana shunday kuchli yorug'lik manbalarini hosil qilsak bo'ladimi yoki yo'qmi degan savollar ham paydo bo'ldi. Ana shu nazarga yetib kelishimiz uchun oldingidan biz hozirgi paytda bizning respublikamizda umuman olganda jahonda fizikani qanday muammolari hal qilinyapti degan savollar tug'iladi. Shuning uchun bugungi bizning mavzuyimiz hozirgi zamon fizikasining dolzarb yo'nalishlari deb atadik. Qanday nimalar kiradi bunga? Mana lazer fizikasi hozirgi paytda juda ko'p eshitganmiz. Ko'p holatlarda masalan lazer haqida ko'p ma'lumotni bir paytda buni o'ta maxfiy deb qaralardi va tadqiqot ishlari olib borildi, keyinchalik buni masalan ochvardi. Chunki birinchi soha chiqqanda bu harbiy sohalarda ishlatila boshlandi. Nega shunaqa ekan? Nega lazerga berilgan e'tibor kuchayib qoldi degan savollarga mana sekin-asta javobimizni bera boshlaymiz. Mana agar biz e'tibor beradigan bo'lsak, hozirgi paytda mana lazerlarning vujudiga kelishi, men yuqorida ta'kidlab o'tdimki, mana kuchlik, yorug'lik manbalarini hosil qilish. Mana birinchi misolimiz bu quyosh. Quyosh energiyasi nihoyatda harorati yuqori ekanligini biz bilamiz. Uni yaqinlasha olmaymiz. Faqat yerdan turib biz uni kuzatib, uni holatini nima qildik? O'rgandik. Kimlar o'rgandi? Fiziklar o'rgandi dedi. Yerda turib ana shu yaratgan asboblari yordamida uni harorati qanaqa bo'ladi? Qanaqa holatda turibdi? Masalan, agar quyoshni biz oladigan bo'lsak, plazma deb atadik. A plazma bu suyuqlik-ku, nega oqib ketmaydi? Uni qozoni qani, agar ovqat qiladigan bo'lsa qozonda qilamiz. Biror narsani qaynatadigan bo'lsa idishi bo'ladi va hokazo bo'ladi. A quyoshning ini, masalan, idishi nimadi u? Ana. Nima uchun oqib ketmaydi degan savol tug'iladi. Ana. Agar u suyuq holatda, plazma holatda bo'ladigan bo'lsa, olimlarimiz buni ham o'rganib chiqishdi. Kuchlik manbaga nima bo'lishimiz kerak ekan? Yo, yana magnit maydoniga ega bo'lishimiz kerak. Manba deganda, ya'ni magnit maydon. Ana shunday kuchlik magnit maydoni ana shu plazmani shar shaklida nima qilib turibdi, ushlab turibdi. Asrlar davomida biz yetamiz, mana biz mana keyingi mana shu 21 asr bo'lsa mana 22 hokazo ketyapti, to'g'rimi? Biron bir marta quyosh bunaqa bo'lib qoldi, unaqa bo'lib qoldi, gaplarni nima qilganimiz eshitganimiz yo'q. Lekin energiyasi bir kamayadi, ko'payadi degan olimlarning fikrlari bor hokazo. Lekin shu paytgacha o'zini nurini nima qilib turibdi, sochib turibdi. Endi olimlar qiziqib qoldiki, ana shunda yorug'lik manbalarini yerda yaratishimiz mumkin emasmi degan savol tug'ilib qoldi. Ana shulardan bittasi, masalan, agar u plazma bo'ladigan bo'lsa, plazmani yerda yaratish mumkinmi? Shunaqa katta energiyani olish imkoniyatiga ega bo'lar ekanmiz. Shuni qilindi. Laboratoriya usulida plazma olindi. Lekin afsuski uni qozoni yo'q. Mana. Nega qozoni oqib ketyapti-da? Uning sababi nima degan? Nima qilishimiz kerak endi? Endi yuqoridagi fikrimizga qaytamiz. Endi biz fizik sifatida biz bilamizki, o'ta yuqori magnit maydonni hosil qilish uchun juda katta nima o'tkazish kerak? Tok o'tkazish kerak. Buni amper aytib berdi bizga. Ana o'tkazgichdan tok o'tganda, masalan, ularning o'zaro nimada ta'sirini ko'rdik. Rst esa ana shu o'tkazgichdan tok o'tganda uni atrofida nima bo'lishini, magnit maydonini hosil bo'lishini ko'rdik va hokazo. Ya'ni magnit maydonga o'tkazgichni kiritganda tokni hosil bo'lishini Faraday o'rgandi mana. Va nihoyat shunga keldikki, ana endi biz ana shunday kuchlik magnit maydonni hosil qila olsak, yerda plazmani nima qilish mumkin? Ushlab turish imkoniyatiga bo'lamiz. Yaratildi, ushlab turish imkoniyatiga bo'lamiz. Bu yerda qanaqa muammolar vujudga kelyapti? Nima uchun buni ishlay olmaymiz? Kuchlik magnit maydoni kerak ekan. Ana endi buni qanaqa qilamiz? Agar biz bilamizki, o'tkazgichdan tokni katta o'tkazadigan bo'lsak, o'tkazgich qiziy boshlaydi. Buni biz bilamiz.
bu kızış ne bile asasında? Yoğulu sıklık. Hani fizikle yetedi, yoğulu sıklık yazdırır. Aga şu yoğulu sıklıkı molcelden kottu böyle diyeyim olsa, izolatı kuyadı. İzolatı kuydu, tok otmuydu mu? Magnet maydanı yok. Plazma ne akıp getirdi? Akıp getirdi. Ana şu noktayı nereden organı, o da otkaz uçerliğinin organı başlaştı. Yani onun hararetini eğer biz karşılığını nolge apkele alsak, biz ana şu küçük magnet maydanı saklap duruş imkaniyeti gibi bulamız. Olumlar kıdıra başladı. Kandı kılıp ana şu hararet kritik yani şu biz otkaz uçerlik yani o şey halatı keltire alamız diyen de bitti öyle soğutuş gereği diye. O kanak soğutuş mümkün. Hala derinlik bulsa muz geçemeni, 0 graz, doğru mu? Olumda organdı. Neticede bana havada nima ko'p azot ko'p. Ana fizikoviy jarayonlar neticesinde gazni suyu holatga aylantirildi. Birinci azot aylandı. Ana qarang. Azot idishga solib divarda bunday qarasa qaynab turibdi. Normal atmosfera bosimida azot qaynab turibdi. Qanaqa ekan harorati? Deganda termometr shunda qarashdiki -195 gradus. Ya'ni gazni suyuq holatga o'tkazganimda uning harorati -195 gradusga teng bo'ldi. Endi sovutildi. Sovutilganda katta tok o'tkazish mumkin, lekin qimmatga tusha boshladi. Chunki biz doimiy hali qizib turgan plitani ustiga suvni sepgan bilan barobar bo'ldi-da. Sepamiz porlanib ketaveradi, Bu ham ish bermadi. Ya'ni fan yana rivojda shu bilan to'xtadim, yo'q to'xtamadi. Sekin aqli gelin suyu holatga qap kelishdi. Onun harareti -210 gradus oldu. Ana şu MGD generatörünü şu harareti soğutuşka hareket kılındı. Boldu, plazmanı ışılandı. Lekin afsız ki yine kıymetli şu başladı. Çünkü daimi soğutup duruş imkaniyeti gibi bulmadı. Yahanda birinci bulup ana şu geleni soğutken de mesela Kapitsa'ya Nobel mükafatı verildi. Sebep ne vardı? Çünkü birinci bulup ana şu otkazgıçtan geleden 800 amper geçecek otuş imkaniyeti gibi bulundu. Yani 500'den 800 geçecek. Bu degan so'z nima edi? Agar biz shuni geliyda sovutib turib, ana shu geliyning qarshiligi 0 o'qiyotganda, ana shu geliy suyuq holatda o'qiyotganda qarshiligi 0. Ana shunda katta toklarni o'tkazish mumkin ekan. Lekin afsus, bu narsa ham yaxshi natija bermadiki, qachonki biz doim uni sovutib turish imkoniyatiga nimada ega bo'lmas ekanmiz. Shuning uchun hozirgi paytda ana shunday bir muammo vujudga keldiki, endi uy haroratida ana shunga yaqin bo'lgan o'ta o'tkazuvchanlik materiallarni nima qilish modellerini oluş masalası koyulgen. Ana şunun için biz öttü. Ana yendi lazer hakkında fikrimizde ege yakınlaşadigen bozak, ana yendi lazerini kandaya hası kılındı. Ana birinci bulup 1916 yılda Einstein bilesele bu nazariyatçı. Doğru mu? O uzun fikirlerde eti öttü ki, şundayı dedi, yoruklik, küçülük manbalarını oluşumuz mümkün dedi, macburi tebranışlar yordamı da dedi. Şu gapı gapırıp gitti, oldu şimdilik gitti. Yendi kanaka oluş gereken, ne oluş gereken? O nazariyatçıydı. Şunaqa bo'lish mumkin, shunaqa kuchli manbani olish mumkin degan g'oyani yetib ketdi xolos. 1939 yilga kelganda fabrikant, bilamiz bu eksperimentator o'zi, kichik nurlanishlarni o'rganayotgan edi. Birdan uning xayolida ana shu kuchli, ana shu nurlanishlarni olish imkoniyati bor ekanligi qanaqadir o'zining eksperimentlarida paydo bo'la boshladi. Mana natijada yetdiki, ana shunday kuchli yorug'lik manbalarini yaratilish mumkin deydi. Va nihoyat 1956 yılda Prokhor Basplar tomonidan ana shunday kuchlik yorug'lik manbalari yaratildi. Bunga ham amerikalik olimlar qo'shildi. 3ta odamga Nobel mukofoti berildi. Yana shunday qilib birinchi bo'lib dunyoda kuchlik yorug'lik manbalari vujudga keldi. Buni amerikaliklar lazer dedi, bizikilar lazer deb atadi. Umuman olganda optik kvant generatori. Mana optik kvant generatori. Ya'ni yorug'lik ana shunday kichiklik yorug'lik manbalarini vujudga keltirar ekanmiz. Ana endi lazerlardan foydalanish sohalari. Ana endi vujudga keldi. Biz yetti hali maxfiy roda deb o'rganish sohalari. Ilmni hammasi maxfiy bo'ladi. Hammasi maxfiy. Mana o'tkazuvchanlik haqida gapirdik, ana shunday materiallarni olish mumkin. Butun dunyo shug'ullanyapti, lekin maqolalar chiqyapti, lekin qanaqa uni nozik joylari hali e'lon qilinmayapti. E'lon qilinmayapti. Juda katta bosim ostida uy haroratidagi bo'lgan o'ta o'tkazuvchanlik material olindi. Lekin u bosimni saqlab turish imkoniyati bo'lmay turibdi. Mana. Agar shu masalalar yechiladigan bo'lsa, bunga asosiy anaqa material sifatida hozir bizni keramik materiallar xizmat qilyapti. Ana shuni ishiga o'sha qo'shimchalarni kiritish yo'li bilan o'ta o'tkazuvchanlik materiallarni olish masalasi qo'yilgan. Mana bu bitta tomon.
Ana endi agar mana shu lazerlarni mesela qo'llanish sohalari bu harbiy sohada o'zi ketdi, har xil sohalarda ishlatishdi. Endi lazer haqida fikr ketganda fanning turli sohalarida ishlatila boshlandi. Ana bu haqda biz sekin-asta mesela to'xtalib o'ta boshlaymiz. O'zi lazer nima? Hozir yuqorida biz aytganimizdek, ya'ni majburiy tebranish, ya'ni agar biz Einsteinning fikriga qo'shiladigan bo'lsak, majburiy tebranishlar orqali hosil qilingan nimadir kuchlik yorqinlik manbai ekan. Nima degan so'z? Biz mesela tushuntirayotgan mahalimizda energetik nuqtai nazardan tushuntiramiz. Quyi energetik holatda, yo'lin sathi pastda. Agar o'zimga biz energiya beradigan bo'lsak, yuqori energetik sathlarga nima qila boshlaydi? O'ta boshlaydi. Ana shunda Paul aytdi, "Hop, chiqardi" dedi. Lekin dedi, ko'p holatda o'tda saqlab tura olmaydi. Nega? O'zini stasionar holatiga nima qilish kerak? Tushishi kerak dedi. Stasionar holatga tushish kerak. Qarang, yashamasa kerak. Biz ham kosmosga chiqadigan bo'lsak, yana kosmos chiqib ketish osonlik emas. Unga biz birinchi kosmik tezlik berganimizdan keyin yer bizni qutqarib yuboradi, chiqarib yuboradi. Bo'ldi mayli endi dedi. Ungacha biz yer o'zimiz. Shuning uchun elektronlarni ham pastga tortib turiladi. Shunaqa bir mujiza bir anaqadir mana. Yuqori energiya holatga energiyani beryapmiz. Xashni energiyani olsak, mana kvantdagi yutadi. Yuqori energiya holatlarga o'tadi. Quyiga o'tganda nima bo'ladi deganda, o'zidan energiyani yo'qotadi dedi. Yo'qotib, quyi energetik sathlarga nima qoladi? Tushib qoladi. Ana shunda o'zidan nima qilarga nur chiqarar ekan. Ana shunda Einsteinning bitta nozik joyida gapida bitta narsa bor. Ko'pincha biz aytganmiz, ana shu energiya kristal panjarani qizishiga ketib qoladi deyildi. Einsteinning gapida shunday bir moddalar borki, yorug'lik sifatida tashqariga chiqadi dedi. Shuni qidirish kerak edi. Ana olimlar tomonidan. U qanday material ekan? Ana shu materialdan bittasi yoqut bo'ldi. Yoqut haqida ko'p eshitganmiz, to'g'rimi? Lazerning tuzilish haqida kegroq va to'xtalib o'tamiz. Mana endi agar ana shu bo'ladigan bo'lsa, buni qanaqa masalan tuzilishi haqida hozir gap ketadi, keyin biz ana shu energetik sathlar bo'yicha fikrlashib olamiz. Mana endi lazerlar o'zlarining tuzilishiga, o'zini yaratilishiga qarab qattiq jismli lazerlar. Mana birinchi bo'lib o'sha yoqut lazer vujudga kelindi. Katta energiya berish hisobiga biz ana shu majburiy tebranishlar orqali quyi sathdan yuqori energetik sathlarga biz elektronlarni baxib qo'ydik, ko'tarib qo'ydik. Ana endi u pastga nimadir tushayotgan mahalda o'zidan energiyani nima qilarga chiqaradi dedi. Xo'p, yaxshi. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, biz mana bu birinchi qattiq jismi, ikkinchisi bu gazli lazerlar vujudga keldi. Ichida nima bor? Gaz bor. Ko'pincha hozir geliy neon gazi ishlatilyapti. Mana karbonat angiritli gazlar masalan. Kimyoviy lazerlar vujudga keldi. Suyuq lazerlar vujudga keldi. Va hokazo. Hozir ana shunday rivojlanib ketyaptiki, lazerlar turlari nihoyatda ko'payib ketdi. Eng ko'p ishlatiladigani bu hozirgi paytda gazli lazerlar va ana shu qattiq jismli lazerlar. Yana keyinchalik biz ko'ramiz, yana qanday lazerlar vujudga keldi ekan degan savol ham paydo bo'ladi. Ana endi lazer masalan moddasi biz yetdik. Qanday moddadan tuzilgan bo'lsa? Birinchimiz mana gaz o'sha o'zib qo'ydi. Lazerning moddasi. Qattiq bo'lishi mumkin dedik. Suyuq holatda bo'lishi mumkin dedik. Ikkinchisi nima ekan bu? Ikkinchisi tashqi energiya. Ya'ni biz energiya berib, ichidagi gazni nima qilishimiz kerak? Yo'nlashtirib olishimiz kerak. Energiya berish hisobiga yo'nlashtirib olishimiz kerak. Uchinchisi ko'zgular qo'yilgan mana. Ko'zgular shunaqa o'ta parallel qo'yilganki, kelayotgan elektron kelib uriladi va shu yo'nalishda qaytadi. Nima bo'ladi? Ana shu ketayotgan mahalda va kelayotgan mahalda yo'ldagi elektron hammasi yo'nlashtirib ketadi. To'liq nimaga o'tib olamiz? Plazma holatga o'tamiz. Ana shundan keyingina mana ko'zgular ana shu vazifani bajaradi, buni biz keyinchalik ko'ramiz, ham rezonator vazifasini bajaradi. Rezonator nima bo'ladi? Agar chalchalatlar bir-biriga teng bo'lib qolsa, amplitud eng maksimal qiymatga erishgan holat bo'ladi. Ana shu narsani mana 3-chi ko'zgular, 3 va 4-chi ko'zgular bajaradi. Va natijada mana 5-chi o'sha lazer nuri nimada tashqariga chiqa boshladi. Lazer nuri chiqa boshladi. Endi lazer nuri qanaqa rangda bo'lishi ichidagi moddaga bog'liq dedi. Masalan, geliy neon bo'ladigan bo'lsa, qizil nur beradi. Biz nurlanishni juda yaxshi bilamiz. Ko'zimizga ko'rinmaydigan infraqizil, karbonat angidritli bo'ladigan bo'lsa, yoki argon gazli bo'ladigan bo'lsa, bu issiqlik nurlanishga asoslangan. Ana endi uni ichiga bir sekin-asta kira boshlaylik. Hali yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, mana quyi energetik holat, mana birinchisi. Stasionar holatda hamma narsa turibdi. Energiya beramiz, yuqori energetik holatlarga nima qoladi? O'tib qoladi.
Endi masalan u biz yetdik pol, o'tib tura olmaydi, pastga tusha boshladi. Energiyani o'zidan nima qiladi? Ajratiladi. Muammo nima deydi deganda biz shunaqa bir holatni, uchinchi bir holatni topishimiz kerak ediki, mana bu. Ana shu tushayotgan kvantimiz olgan energiyasini tashqariga chiqarmasdan quyi energiyada sathga tushib olish kerak. Ana shu narsani xrom bajardi, mana mana bunga tushib olindi, mana ikkinchi sathga tushildi. Mana nurlanmasdan mana bezushyatin bo'libsiz. Tashqariga nur chiqarmasdan mana bu holatga keldi. Agar energiyasini yo'qotmasdan pastga tushsa, shu energiyani saqlab turadimi? Turadi. Bunaqa energiyadan sonmaydi mana. Tushyapti, tushyapti, yig'ildi. Energiya yig'ilib, masalan, sharra oladigan bo'lsak, ma'lum bir chegaradan yorilib ketadimi? Xuddi shunaqa. Energiyani katta olgandan keyin tashqariga nur chiqadi-da, quyi energiya holatga o'tadi. Mana bu nurni biz lazer nuri deb atadik mana. Ana lazer nuri ni hosil nimadi? Qoldik. Ana uni fizikaviy jarayoni mana shundan iborat bo'ldi. Eng muhim narsa Nobel mukofotini nimaga olindi deganda ana shu 3-chi mana bu 2-chi satqni kiritilganligi. Ana endi lazer masalan nurlanishining tuzilishi va hokazo haqida biz gaplashib o'tdik. Hokazo o'sha energetika satqlarida masalan yoyilishi vaqti haqida mana gapirilgan ana ashyosi, ya'ni lazer nurining shochilish burchagi juda kichkina, 10 darajada -5 radianga to'g'ri keladi. Biz yerdan turib agar biz oy tomonga yo'naltiradigan bo'lsa, juda kichik burchaklarga yoyilish yoyilib ketish imkoniyatiga ega. Nima degan so'z? Lazer nuri o'ta zich yoyilib ketmaydigan nurlardan iborat. Ana endi biz bu yerda yoqut haqida, rubin endi bu yoqut. Lazer mana kristal ko'rinishda. Biz uni agar yuqori kuchlanish beradigan bo'lsak, quyi holatdan yuqori energiya holatlariga o'tkazamiz. Natija birinchi holatda nima bo'ladi? Bunda qaraganda biz bilamiz endi. O'sha elektronlar nimada tartibsiz harakatda bo'ladi. Agar biz unga endi maydon beradigan bo'lsak, maydon ta'sirida tartibli nimada harakatga keladi. Natijada mana nur hosil bo'ladi dedik. Xo'p. Ana endi gazli lazerlar haqida to'xtalib o'tamiz. Hozir yuqorida gelinion gazli mana lazer. Nimadan iborat? Ana biz yetdik. Mana qarang, hali ko'zgu uyimiz masalan mana ikkita parallel ko'zgu turdi. Mana bu yerda shishani mana bunda kesib kilelab qo'yilibdi. Qani to'g'ri qo'ysa bo'lmasmikin degan savol tug'iladi. Chunki agar biz buni mana bunday burchakda ko'rsak, biz ertak bir ustki burchagi 57 gradusda yorug'lik nima qiladi? Qutblanadi. Biz keyinchalik ko'ramiz. Bu ya'ni shu burchak ostida yorug'lik tushadigan bo'lsak, yorug'lik qutblanadi. Shuning uchun lazer nuri qutblangan bo'ladi. Qutblangan degan so'z bitta yo'nalishda ketadi. Ana shu nuqtai nazardan endi bu lazerlarni masalan keyingi paytlarda masalan o'sha ko'chalarni yoritishda boshqada har xil ko'rinishda ishlatila boshlandi. Ana endi keyingi paytda gaz dinamik masalan lazerlar vujudga keldi masalan. Yana shunday lazerlarda mana men aytdim, keyingi bir to'xtalamiz deb hozirgi paytda yarim o'tkazgich lazerlar vujudga keldi. Ya'ni yorug'lik diodlarini masalan, ya'ni svetodiodlar deyiladi, yorug'lik diodlarini biz agar nurlanishini kuchaytirib olib agar biz nima qildigan bo'lsak, yarim o'tkazgichlik lazerlar vujudga kela boshladi. Endi ularning ranglari har xil ko'rinishda bo'ladi. Qizil, ko'k, sariq, hokazo. Nimaga u anaqa aralashmalarga bog'liq bo'ladi. Ana shunga qarab biz har xil ko'rinishdagi ixcham lazerlarni olishimiz mumkin bo'ladi. Buni keyinroq yana to'xtalib o'tamiz. Endi lazerlarni turlari haqida biz aytdik, suyuqlik lazerlari bor, qattiq jism bor, gaz dedik va hokazo dedik. Ana endi ularni qo'llanish sohalariga keladigan bo'lsak, ana agar bir lampochkani cho'lg'an masalan kuygan bo'lsa, ularni biz to'g'rilab qo'yishimiz mumkin. Lazer nuri yordamida kirib bemalol. Ikkinchidan hozirgi paytda eng zo'r soatlarni ishlatdi mana rubin, mana rubindan qilingan soatlar. Bilamiz, u qimmat soatlar hisoblanadi. Ana shu toshlarni lazer nuri bilan nima qilish? Shlifovka berish. Ya'ni polirovka deyiladi. Ana shu asosda ularni toshlarini polirovka qilinadi. Ana shunda bitta lazerlardan bittasi masalan svarka masalalari mana. Fanda texnikada mana ishlatishdi. Lazer nurini juda kuchli dedik. Ana ularda metallarni bir-biriga nimada payvand qilish imkoniyatiga nima bo'lar ekanmiz, ega bo'lar ekanmiz. Endi stanoklarda ishlov berish, mana polirovka bo'ladiganda bo'lsa, yaxshi agar sollov qiladigan bo'lsak, ana stanoklarda har xil o'sha metallarga ishlov berish imkoniyatiga ega bo'ldi. Lazer nuri yordamida. Ana endi jarrohlik anaqasida birinchi bo'lib ko'z operatsiyasi ishlatila boshlandi. Bilasizlar, ko'z operatsiyasi juda nozik, mikroskop orqali qarab masalan qilinadi. Ana shu nur orqada bir tolalarni hammasini bir-biriga ulash imkoniyati juda murakkabdi. Ana endi lazerning vujudga kelishi biz to'g'ridan-to'g'ri ko'zi ichiga kirib,
bemalol laza nuri bilan ana shu uzilgan tolalarni bir biriga nima qilib qo'yishimiz mumkin, oddiy tilga aytganda payvandlab qo'yishimiz mumkin ekan. Metallarni payvand qilamizu xuddi ana shunday payvand qilish. Manga ko'pincha savol berishadi, payvand qilsa u kuyadiku, agar bo'lsa kuysa bu biologik jarayon bo'lsa. Yo'q, buni endi olimlar fiziklar bilan birgalikda o'rganishib shunaqa bir holatda optimal variantini taplab olindiki biologik holat nima deb o'tdi, o'zgarmaydi, o'ziday bo'lib payvandlab qolinadi va natija qisqa muddatda ko'zni operatsiya qilib olish imkoniyatiga ega bo'ldik. O'sha narsani ko'rsatib qo'yibdi, mana ko'zni qanday qilib masalan jarrohlik usullaridan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Mana endi hali biz aytganimizdek tadqiqot natijasida mana ustida masalan qizilshar, ichida masalan ko'k turibdi, qaranglar. Lazer nurini yo'natdik, yo'natdik. Ichidagi ustidagini masalan yorilmadi, ichidagi shar yorilib ketdi. Ichidagi shar. Ana bu nima degani beradi? Ana shu o'rganishda shuni qilib bo'ldiki, chunki inson organizmiga bo'lsa to'qimalarni nima qilishi mumkin, yemirishi mumkin. Ma'lum bir kasalliklarni vujudga keltirish mumkin. Shuning uchun biz oldindan o'rganish natijasida, ya'ni yutilish qatta bo'ldi, ko'kda bo'lib qoldi. Bu yerda qizilda masalan yutilmadi dedi, ko'kda yutdi. Ana shu yaralar, o'sha bor joyga emas, jarohlik kerak bo'lgan joylarga ana shu nurlarni jo'natiladi. To'qimalardan bemalol o'tib ketish imkoniyatiga ega bo'lar ekan. Ana shunday bitta narsa aytdim-da, lazerlarni masalan har xil masalan qon olish masalalarida ishlatilishi mumkin bo'lgan holatda hozir masalan vujudga keldi. Yana bitta narsalardan bittasi mana qo'yishimiz mumkin ekologiyada masalan. Agar havoyimiz toza bo'ladigan bo'lsa, hech qanaqa iflosgarchilik bo'lmasa, lazer nuri ko'rinmaydi-da bunda bunday qaraganda. Qachon ko'rinadi? Qachon iflos bo'lsa. Ana shu iflosligi natijasida lazer nurlarining nurlanishi ko'rina boshladi. Mana ekologik holat qanaqa ekan, atmosfera tozaligi qanchaligini lazer nuri yordamida biz tashxis qilishimiz mumkin ekan. Mana. Keyingi holatlardan yana bittasi, masalan, galografiyada masalan qo'llanilishi. Mana bilamizki, hozirgi paytda mana shu galografiyada 3ta lazer nur yoqtirdi, e'tibor bergan bo'lsa, 1ta, 2ta, mana 3ta nur. Fotoplastikkaga yozib olinadi. Mana kitobni yoki sizni rasmingizni to'g'ridan to'g'ri yozib olish imkoniyatiga bo'ladi. Buni galografiya deb ataladi. Ya'ni hajmiy ko'rinishdagi yozib olingan material deb qarab olamiz. Hajmiy ko'rinishda ana shu narsalarni fotoplyonkaga yozib olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Suvga tushib ketsa, boshqa narsa, kitobim suvga tushsa bo'kib qoladi, bo'ladi. Shishibni suvga tushsa boshqa bo'lsa hech qanaqa ta'sir nima qilmaydi, ko'rsatmaydi. Shu nuqtai nazardan mana o'sha galografiyani masalan qo'llashmasdan keyingi paytlarda uni har xil sohalarda masalan qo'llanish masalan imkoniyatiga biz ega bo'ldik. Mana endi keyingi paytda lazer disklar vujudga keldi mana. Mana lazerlardan yana foydalanish masalasi. Mana shu disklarga biz o'zimizni informatsiyamizni, axborotimizni nima qilamiz, yozib olamiz. Ana unga endi yordamga biz keyinchalik ko'ramiz. Ana shu lazer nurni qanaqa qilib bu disklarga tushirishimiz mumkin. Diskka yo'naltirish kerak o'sha nurni. Agar yo'naltirsak, unda diskda yozila boshlaydi. Va uni biz qayta yana tiklab olib konsertimi, kinonimi, boshqa narsani hammasini nima qilishimiz mumkin, yetishimiz mumkin, ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana hozirgi paytda men aytdim, mana kvant chuqurligidagi masalan lazerlarni haqida hozir butun dunyo shug'ullanyapti. Agar shu narsalar oxiriga yetadigan bo'lsak, biz ana shunday kuchlik ana shu lazerlarni vujudga keltiradi. Bu o'z navbatida ana shu optik tolalarda informatsiyalarni uzatish imkoniyatining yana keyingi bir yuqori bosqichlarga ko'tarishga olib keladi. Endi ikkinchi yo'nalishimiz, biz hozir bu haqda ketdik, endi ikkinchi yo'nalish bu nur tolalar haqida gapimiz ketadi. Nur tolalar bilamiz, bu hozir yuqorida men ta'kidlab o'tdimki, ya'ni biz bilamizki, geometrik optikani o'rganayotgan paytimizda yorug'lik nima qiladi? Masalan, bir jinsli muhitda to'g'ri chiziq bo'yicha nima qiladi? Tarqaladi dedik. Agar bir jinsdan ikkinchisiga o'tadigan bo'lsa, masalan, u sinishi mumkin bir muhitdan ikkinchi muhitga o'tayotgan. Lekin yana bir holat bor ekanki, yorug'lik to'la ichki qaytish qonuniga ega bo'lar ekan. Ya'ni bu degan so'z, yorug'lik masalan qanaqa qalinlikda bo'lishdan qat'iy nazar, masalan, sovun pardasi bo'ladigan bo'lsa, ana bir sizlar ko'p ko'rgansizlar, sovun pardasiga agar nur tushadigan bo'lsa, shu yerda qaytar ekan mana. To'la ichki qaytish. Ya'ni savolni qo'yadi. Lazer nuringiz hozir yetsa juda kuchli bo'ladigan bo'lsa, bu pardani kesib o'tib ketib qolmaydimi? Yo'q, shunaqa bo'lmas ekan. Qonuniyat shunaqa ekanki, agar bu ana shu limit burchagida tushadigan bo'lsa, to'liq ichkariga nima qilar ekan, qaytar ekan. Lazerlar ya'ni qayerlarda qo'llaniladi deganda, aloqa vositasida qo'llanila boshlandi. Birinchi bo'lib telefon aloqasida qilindi. Keyinchalik informatsiyalarni uzatish, nima degan so'z? Modulyatsiya qilindi.
Yani ne demek söz? Ana şu laser nurunu işige bizi tasvirimizi koşup uzatıyor. Şunu fizika fakültesinde kvant radyofizika kafedrası birinci bölüm iki ta arası da amalga aşırdı. Lekin malum bir kıyınçlıklar vücutki kele başladı. Kar yağadı, yok olmasa hava bulut bop kaladı, informasyonu tınıklık derecesi buzuladı. Ana şu anda muamma payda buldu. Ana yani şu muammanın kanakı bir çıkarı ekendiken alımla tohta kalmadı. Ne kılışımız mümkün endi? Eğer lazım olduğunda hava aç havada uzatış imkaniyatı bulmasa ne kılış mümkün eken? Ana şunu organizasyon neticesi de ikinci bir yönelik payda buldu. Nur talalar optikası fizikada. Yani talalar yardımı da ana şu informasyonun makalış uzatış imkaniyatı ege bulundu. Ana bu nur talalar hakikaten de biz yetkenimizde ana şu nur talalar ciddi ingişke tartırgen. Ana şu kızlarımızı çoçtiden hem ingişke tartırgen talalar. Bana bu talar mahalle kegara kursatama İngilizce bu geldiği için İngilizce için ipki okşagen de indirmez. Şaşımız yokşuyor. İngilizce için hususiyetken de vardı. Ege boylarken. Hani yani bu renklerin bana harkır bu işi. Eğer biz onge nur verirken bu şey, kızı, kuk, hakaza verirken bu şey. Hama nur bana her bir taladan informasyonu uzatıla başlarken. Ha bunu biz alaka vasitası da hazır kapaydı. Uyumuzga çıkırıp geldi nur talalar bu işi. Hani her bir tala uyumuzga kırıp geldi. Şu talalar bu işi biz informasyonlarını makalarken biz amalga aşırarken biz. O kaza. Hani de ben yukarıda etkenim de, ya geometri optikanın kanunu büzülmedi mi bu da? Diyen sorulan payda oladı. Albette bu da ne halat bu meseken, çünkü biz yettik. Şüphetmenin sınış hususiyetleri o kaza. İkinci bir narsa, ana şu biz yorukluğunu tuğla işki kayıtış kanunu. Bana eğer etibar bergen bu seyle, optik zişliğe katta bulgen muhutta, optik zişliğe küçük bulgen muhutta, otuz çeğerası da bana. Yorukluğunu makalarken, tuğla işki kayıtar. Ana bu yerde eğer su salıngan bolsa, ana suunu satkı değil bu. Su molekülasını ana kası da, kalınlığı da, yorukluğu içkereye kayıtı var. Hal yukarıda takıfta ötken, teşi ötüp içkereye de lazer bola diyen bolsa, afsız ki ondayı bulmadı. İstalgan nur bola diyen bolsa, o şey limit burçakı da, tolu içke kayıtarken. Bu yorukluğunu tolu içke kayıtış kanun. Hud düşünge asallanıp, nur tolalar, optikası vücutki geldi. Yani şimdi soval tuğuladı. O mesela bu şişe tağlalarda uzunluğu kaçı buluş mümkün. Kabirlerini bilemez. Malum bir uzunlukta simlan tartıştı, elektrik simlan tartıştı. Kilometrele boğuydu, doğru mu? Malum aralıktı. En kıymet narsa şu iken ki, anaşıların apkigen joyda ulaş meselesi. Yani bunu ne demek istiyorsun? Her bitti tağlada kanlı tamırıga okşayıp ulanış gerekken de. Ne ki şuna kalış gerek? Alaka şüttü, üzülüp kalmaz. Şuna kadar ulaşımız gerek ki, şişe tala uşa şişe uzun hususiyetin makamasın bizmesin. Hani en nazu joyu ana şu kabillerini yani yorukli talalar kabillerini birbirine ulaş. Bu degen söz ana şunda ingişki talanım bitti mi bitti ap gelip ulaş meselesi. Yani. Bitesiz o izge kredi bitesiz bu etki bitesiz mange vaha kazı. Ana şuna kıl tarikatı varlıdır. Hani bunlar ki asaslanan her kıl mesela aparatürler olsun, kurulmaları yaratılıyor. Şu kurulmalar yordan bir de amalga aşırılır. Şimdi yani özgürlük hemen asanı mesela kemşilikleri var. Hemen asanı. De uzunmaz. Bana birinciden buraya buysa bana bu videoyu mesela kemşilikler. Ve uzunu yutuk tamalları hem ham var. Birinciden metal keregemez yani metallı, ıksamlaştırma aldık. Ana şu nur tağlar, İngilizce ana şu nur tağlarda bütün informasyonlarını uzatış imkaniyeti gene bulduk, ege bulduk yani. Ana şu da yıkılıp, nur tağlar fizikası sekin hasta, fanla teknikanın rivajlanış gene madde kira başladı. Ana şunu biz yendi kuruşumuz için, kozumuzdan, ozu kanaka bula bu, kozumuzga işlerimiz mümkün mü? O şu şişe tağlarla diye sovalan payda bu iş mümkün. Mümkün kuruşumuza mümkün. Ozu şu hakta biz tohtalıp otamız. Mana shisha tolalar hali yuqorida aytganimizdek mana bu aga aytib bergan bo'lsanglar shu tolalar ingichka tolalardan iborat mana. Ingichka tolalardan iborat. Mana mingdan ortiq ichida tola joylashgan mana. Mingdan ortiq. Bir-biriga ulanib, silliq qilib, ko'zga ko'rinishga keltirib qo'yilgan. Liza ko'rinishdan ikki tomoni aniq. Ana endi bunda ana shu nur ketayotgan nur bersak, ichidan o'tib ketadi-yu degan savolga nima qilish kerak? Javobni berishimiz kerak. Ana shu javobni berish uchun mana hozir endi qizlarimizdan bittasini aytamiz. Keling. Mana ana şu şişe talanı bir tamamlıca mesela ben lazer nurunu yöneltim. Yer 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 mutkazı işi lazer yardımda yöneltirim. Çıktı mı nur? Bana etibar biriyle.
Ana endi e'tibor bering. Bular masalan shisha tolani agar men bukadigan bo'lsam, agar bu geometrik qonunlarga bo'ladigan bo'lsa, to'g'ri chiziqli bo'lmadi, aylanib chiqib ketdi, ko'rdinglarmi? Aylanib nur chiqib ketdi. Mana ko'rishimiz mumkin. Marhamat. Chiqdimi nur? Mana chiqdi. Nimani bildiradi bu? Informatsiya uzatildi. Siz masalan qarshida bo'lsangiz, mana shu yerdan turib, men informatsiyani uzatib bordim. Bu qanaqa tezlikda ketadi? Yorug'lik tezligida ketadi. Ana yetib bordi. Buni ichida sizda rasmingiz bo'lishi mumkin, kino bo'lishi mumkin, hokazo. Mana ketdi. Ana endi bularni o'rganish natijasida fiziklarimiz o'rganib shunday bo'ldiki, ularni sifatiga ham masalan e'tibor berildi. Shuning uchun ana shunday tolalarni eng zo'r, eng yaxshi sifatlisi bu kvarts shishalari ekan. Mana qo'limda kvarts shishasi. 500 ta tola joylashtirilgan ichiga, egiluvchan xususiyatga egaligini qarang. Mana bemalol. Haliga nisbatan egiluvchan ikkisiga ega. Mana ikkita birlashtirib liza qilib qo'yilgan. Mana qo'yilgan. Birinchi holatda biz ko'raylik mana. Nurning masalan uzayishini mana. Mana agar mahaldagi nur beradigan bo'lsak, ketdimi? Chiqdi. Ana endi uni biz biron bir muhitga masalan yo'naltirsakchi. Mana men agar lazer nurini yo'naltirsam, e'tibor bering, chiqdim. Mana lazer nur chiqdi turibdi. Endi buni biz maqbul olishimiz kerak, qabul qilib olishimiz kerak. Foto elementlarda, yarim o'tkazishli foto elementlarda qabul qilamiz, kuchaytiramiz, televizorda ko'ramiz. Mana. Tovushimizni ham eshitamiz, tasvirimizni ham baqlab boshlaymiz, ko'ra boshlaymiz. Ana shuni endi agar biz qaraydigan bo'lsak, mana hozir men buni mana e'tibor bering, hali yuqorida aytdik mana. Halqa shaklda qildim, qarang nur aylanib kelib chiqib boryapti. Ko'p hollarda menga savol berdi, domla, geometrik optika qonunida bunaqa emas-ku, sinib ketib qoladi deganda, men aytamanki, xo'sh shunaqa holat bor ekanda bu. Ana shu fizikani biz yorug'likni to'liq ishga qaytish qonunini biz yaxshi nima qilishimiz kerak, bilishimiz kerak. Ya'ni optik zichligi katta bo'lgan muhitdan kichik muhitga o'tish chegarasida yorug'lik to'liq ishga nima qilar ekan, sinar ekan. Natijasida uning ichida qanaqa ketadi buni bilishimiz uchun agar bu suyuqlikka shu nurni yo'naltiradigan bo'lsak, suyuqlikni ichida nurni ketayotganini ko'ramiz. Ana shu kelib urilib sirtga urilib qaytib sekin asta ketadi. Mana shunaqa holatda uzatishimiz mumkin bo'lar ekan. Mana buni biz yorug'likni to'liq ishga qaytish qonunini ko'rishimiz mumkin. Agar biron-bir idish qo'yadigan bo'lsak, lazer nurini yo'naltirib, idishimiz qip-qizil ko'rinib turadi agar gelin yo'l nazir bo'lsa. Mana. Nima degan so'z? Informatsiya uzatildi. İdişimiz kızıl halette turup dedi. Yani şu kızıl nur uşağa git. Ama bunun içinde siz de resimiz buluşunuz mümkün, başkayız buluşuyor. Yani akbarattı. Yani şu akbarat nur talalar arkayı uzatılıp masam vardı. Yani şimdi bu nur talalar hakkında yaptığımız. Oturun, rahmet. Hop, ara yedi ikinci mesele. Hala biz şimdi yarım ötkazı çıkıp bu fikrimizi yakılla aldık nur talalar hakkında. Biz yukarıda yapıp ettik ki hakikatte. Masalan yarim o'tkazgichlar endi qisman to'xtalib o'ta boshlaymiz. Ularni masalan qo'llanish sohalari haqida qisman gapirdik. Endi yarim o'tkazgichda diod hosil bo'ldi dedik. To'g'rimi? Ularni qo'llanish sohalari haqida gapirdik. O'zgaruvchan toklarni to'g'rilashda, elektromagnit to'lqinlarni masalan detektorlashda, boshqa-boshqalarda. Ana endi ikkinchi bir xususiyati paydo bo'ldi. Ya'ni yorug'lik energiyasini elektr energiyaga aylantirib berarkan. Mana O'zbekiston eng quyoshli o'lkalardan biri. Mana hozir imkoniyat berilyapti. Ana shunda quyosh elektr stansiyalarini nimada vujudga keltirish masalasi. Ya'ni shu quyosh energiyasidan foydalanish. Uning eng asosiy elementlaridan bittasi yarim o'tkazgichlik quyosh elementlari hisoblanadi mana. Yarim o'tkazgichlik. A buni biz qayerdan bilamiz mana? Ana shu yarim o'tkazgichdan hammasi ketma-ket ulandi va uni biz agar masalan voltmetrga qo'yadigan ulandigan bo'lsak, elektr o'lchov asbobiga qo'yadigan bo'lsak, mana ko'rinib turibdi. Ya'ni yorug'lik energiyasi energiya. Mana shu xonani yorug'ligi bizga energiyani hosil bo'lishi kerak. Haqiqatan shu yorug'lik hisobiga bo'lyaptimi yoki yo'qmi? Uning uchun biz nurni yo'lini to'sishimiz mumkin. Keldi mana. A mana bu qanaqa to'kimizdan ko'rsa, bu qorong'ilik to'k o'zi. Masalan, agar biz mana bitta degan bo'lsa, yuzdan mana keldi. Mana marhamat. Mana endi biz sekin asta mana yorug'lik energiyasini nimaga aylantirib berdik? Elektr energiyaga aylantirib berdik. Endi shunaqa vaqt keladimi, har doim aytaman. Oynamiz o'rniga ana shu yarim o'tkazgichli fotoelementni agar biz qo'yadigan bo'lsak, quyosh batareyani qo'ysak, elektr energiya bilan ta'minlangan bo'lamiz. Agar biz tomimizni agar bitib qo'yadigan bo'lsak, tomimiz deb shunaqa. Mana hozir bizda ham ana shu katta-katta plantatsiyalarda ana shu
quyosh batareyalarini qo'yib energiyalarni olish masalasi amalga oshirish imkoniyatlari paydo bo'ldi va ularni biz amalga oshiryapmiz. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsak, energiya bo'lgan ehtiyojimizning bir qismi nima qilamiz? Amalga oshirgan bo'lamiz. Talabda. Ana endi bu yarim o'tkazish haqida. Endi biz yuqorida gapirib o'tdikki, ana shunda yarim o'tkazgichlar haqida ketdik, detektorlash mumkin, o'zgaruvchan toklarni to'g'irlash mumkin dedik. Yana bir o'zini bir xususiyatlari paydo bo'ldi, ko'rina boshladi. Agar unga biz kuchlanish beradigan bo'lsak, o'zidan nur chiqarar ekan. Mana biz yorug'lik diodlari deb atadik. Ana uni agar biz manbaga ulaydigan bo'lsak, mana e'tibor bering, bir nechtasini agar ketma-ket ulangan, mana minus tomonni minusga, plus plusga, mana yana boshladi. Mana e'tibor bering. Ana endi nima uchun biz yarim o'tkazgichlarga o'tib ketyapmiz masalan? Energiyani kam oladi. Mana. Mana oddiy mana bu maqada mana lampalar yonyapti. Uyimizgacha bu lampalar nima qildi? Kirib keldi mana hozir. LED lampalar mana. Qatar mana qilyapmiz. Televizorimizda boshqa masalan qurilmalarda hammasida mana shu yorug'lik diodlari turibdi. Indikator vazifasini bajaryapti. Televizorimiz ishlaydimi, ishlamaydimi? O'shaga qarab qizil yonib turibdi va hokazo. Ay bizim boshlandi yoki bizim pultimizni mana. Mana o'tirib turib televideniyani yoki bo'lmasa isti sovutish apparatlarini hammasini boshqarib turamiz. Mana radio o'sha televideniyani boshqarib pultdan boshqaramiz. Uning ichida masalan o'sha yarim o'tkazgichlik yorug'lik diodi turibdi. Infraqizilda ishlaydi, ko'zimizga ko'rinmaydi. Qani nur deymiz, lekin yonib turibdi, nurni ko'rmaymiz. Infraqizil nur diapazonida ishlaydigan o'sha yorug'lik diodlari. Ko'zimizga ko'rinmaydi, lekin televizor yoqadi, o'chiradi va hokazo, yoki istadigan o'sha asboblarimizni o'chirish mumkin, yoqish mumkin, hokazo boshqarib turish imkoniyatiga nimada ega bo'lamiz. Ana uni ishlatish uchun nima qiladi? Bitta batareya turibdi, bitta yoki ikkita batareya. Ana shunda butun sistemani ishlatish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Shuning uchun yarim o'tkazgichning ana shu energiyasi ishlatish, ya'ni uni qobiliyati energiyasi juda kichkina. Masalan 220 volt bermaymizmi? Mana shularni kuchaytirish asosida yarim o'tkazgichlik lazerlar vujudga keldi. Mana 24 voltda lazerlarni ishlatishimiz mumkin. Ammo bu qattiq jismlarda kilovoltlar. Chunki uni majburiy tebrantiramizda kristal panjara. Mana. Mana juda kam energiya hisobidan ana shunday yarim o'tkazgichlik lazerlar vujudga keldi. Xuddi shu yuqoridagi aytgan lazerlarni o'rnini bosish imkoniyatiga ega bo'lindi. Ana shuni o'rganish natijasida ana shu narsalarga biz yetib keldik. Ana endi ko'rinib turibdiki, haqiqatda ham agar biz yakun yasaydigan bo'lsak, biz mana qator ana shu hozirgi zamon fizikasi dorzab yo'nalishlari haqida gapiradigan bo'lsak, bunaqa yo'nalishlar juda ko'p hozir. Fan turli sohalarda, yadro sohasida mana, yadro energetikasi, ya'ni atom fizikasini bilish, yadro fizikasini masalan o'rganish hokazo. Ularni o'rganish masalalari hokazo. Mana bundan tashqari yana keng paytda ana shu hozirda oxirida to'xtalib o'tib nanotexnologiya masalalari mana nanozarrachalar, nanoplyonkalarni olish masalalari asosan qo'yiladi. Agar shularni biz oladigan bo'lsak, ingichka, ya'ni ekranlarni yasash imkoniyatiga nima bo'lamiz? Imkoniyatga ega bo'lamiz. O'zimizni masalan o'sha qo'llanadigan telefon apparatlarimiz ham juda ixchamlashib ketadi. Hokazo. İkinci tomondan esa kompyuterlarimiz juda katta tezlikdagi ishlaydigan kompyuterlarni yaratish imkoniyatiga yana ega bo'lamiz. Ekranlari ingichkalashadi, yengil bo'ladi hokazo. Agar biz solishtiradigan bo'lsak, oldingi televizor bilan hozirgini e'tibor bering. Bir paytda aytardim men talabalarimgaki, o'sha 70-chi yildagi gaplar. Shunaqa bir vaqt keladiki, haqiqatda biz televizorlarni devorlarga ilib qo'yamiz. Mana bizning davrimizda kichkina-kichkina bir qarichlik 15 santimetrlik televizorda QVN televizorlar bo'lardi. Ekrani qanaqa kichkina, bu yog'i katta, energiyani katta oladi hokazo. Mana hozir bu fan texnikaning rivojlanishi shu darajaga yetib kelindiki, haqiqatda ham katta masshtabdagi ekranli televizorlar nimada vujudga keldi. Istalgan ekrandagi ekranlarni hozir olish imkoniyatiga ham ega bo'lyapmiz. Mana hozir har xil ekranlar chiqib ketdi. Suyuqlik ko'rinishdagi ana shu plazma ekranli masalan televizor ekranlar va hokazo. Yaqinda mana yarim o'tkazgichli matritsada ishlaydigan televizor ekranlar va hokazo chiqib mana fan texnika nimaga olib keldi bu? Ana shu fan texnikani rivojlanishi asosida ana shunday yutuqlarga nima qildik?
eriştik. Hani endi bu fan teknik toxtab qolmaydi endi. Yani kelajakda mana hali muammolarni qator sanab o'tdik. O'ta o'tkazuvchanlik haqidagi hali mana lazerlarni yana shunaqa bir ko'p turlarini, kuchli lazerlarni biz yaratishimiz kerak. Nur tolalarda informatsiyalarni uzatishda ko'p qismlari hozir tolani o'zida yutib qolinyapti. Biz shunaqa tolalarni biz shishalarni biz ishlab chiqarishimiz kerakki, nurlarni o'zida nima qilmasin, yutib qolmasin. Iloji boricha kamroq yutsin. Agar kamroq yutsa, informatsiyani ko'proq qilgan bo'lamiz. Uzatgan bo'lamiz. Ana shuning uchun mana hozirgi paytda endi atom yadro fizikaga kelsak, atom elektr stansiyalar qurish, ularni energiyasidan ana shu tinch maqsadlarda nimada foydalanish masalalari qaralyapti. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, ularni qurish, ana shunda stansiyalarni vujudga keltirish hammasi hozir yoshlarimiz qo'lida endi. Agar biz yaxshi o'qisak, yaxshi biz mana shu texnologiyani, mana shu fanni yutuqlarini yaxshi biz o'rganib, o'zlashtirib olsak, biz keyingi tadqiqot ishlarimizda, keyingi mana o'quvlar ham bitadi, hozir bo'ldi. Biz ham ana shunda ilmiy tadqiqot ishlari qilamizki, ana shunday ko'rinishdagi buyuk masalan yangiliklarni ochish imkoniyatiga nimada ega bo'lamiz. Buning uchun bizda zamin bo'lishi kerak. Zamin bu o'qish. Ana shu o'tilgan hamma shu ota-bobolarimizni mana biz shu Ulug'bek haqida gapiramiz, masalan, Ibn Sino haqida gapiramiz, qilayotgan ishlari va hokazolariga agar biz to'xtaladigan bo'lsak, buyuk kashfiyotlar bo'ldi. U paytda Nobel bo'lmaganda, mana ko'pincha Nobel bormi O'zbekiston deganda, mana bizning Nobellarimiz, ota-bobolarimiz, sana, allomalarimiz mana. Butun dunyoni maqigan lol qoldirgan. Yuqoridagi fikrlarimizni bir umumlashtirib, bir narsani aytib o'tishni men lozim topdim. Chunki hozirgi paytda ana shu yuqoridagi aytilgan muammolarni yechilishi, hozirgi zamon fizikasining taraqqiyoti ana kompyuterlarni vujudga kelishiga olib keldi. Buning asosida mana sekin-asta nima qildi? Robotlar yaratilyapti-da mana. Inson yaratildi. Faqat joni yo'qdi. Hammasini yaratib bo'ladi. Masalan, Newton aytganida, insonni men yaratdim, ko'z masalan, qoptikasini asqasini yaratdim. Lekin unga jon bera olmadim dedi mana. Hamma narsani yaratib qo'yildi. Mana endi biz agar fizikani aytib o'rgangan bo'lsak, hozir robotlar o'zi yuradigan, hammasi avtomatlashtirib masalan kirib kelyapti. Nimaning hisobiga? Hozirgi zamon fizikasining yo'nalishlarining taraqqiyoti hisobiga bo'lyapti. Ana endi hozirgi paytda shunaqangi kuchli ana shu lazerlarni biz yaratishimiz kerakki, ulardan biz keyingi istiqbollarimizda nima qilishimiz kerak, foydalanishimiz kerak. Ana bu muammolarni yechish kerak mana. Shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.